بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى ردا عليهم الله تعالى ولا رد قلب اتيتك الا للتنبيه قدح بويلر ديابت انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون بذلك البته ular mana shu kishilardir mufsidlar lekin his qilmaydilar bu narsani fasodchi ekanligini haqiqiy mufsidlar mana shu ekanligini o'zlari bilmaydi mana suyuti kirmadilar u lekin diqqat qiling biz nimaga bularga qattiqroq raddiya bildiryapmiz chunki Alloh taolo ta'kidlab gapiryapti innahum deyapti albatta shular shu biz muslihlarmiz biz tuzatuvchilarmiz biz insonlarni bu mushkulatdan chiqarmoqchimiz biz insonlarni islomga olib bormoqchimiz deyap turgan lekin Qur'on hadisga xilof qilyap turganlar Alloh taolo ta'kidlab gapiryapti innahum deb undan keyin hum qarin hum ham ta'kid uchun kelyapti shular deyapti Alloh taolo albatta bular mana shular mufsidlardir deyapti lekin o'zlari ham his qilmaydi haqiqiy mufsidligi haqiqiy buzg'unchi ekanligini o'zlari ham bilmaydi